Tor ko'chaning bir burchida olov yondi. Menikiga qo'shilib lov-lov yondi. Ikkalasi qo'shilib yomon yondi, uzoq yondi. Oh, nima qilib qo'yding sen, pajarni yana kech qolding. Assalomu alaykum. Efirda Akula Kulfarmatsion dasturi. Mikrofon qarshisida sevimli boshlovchingiz yana yulduz bo'lmoqchi bo'lgan Usmon. Biz boshladik. Ba'zida hamma og'riqqa chidasa bo'ladi. Lekin og'rig'ini qoldiradigan mazni hidiga chida bo'lmaydi. G'alati ya. Diqqat, bizda tezkor xabar. Dangasalar va yalqovlarga bag'ishlangan seminar trening ertaga qoldirildi. Aytishlaricha, hokimlarning ish vaqti 24 soat etib belgilandi. 12 soat hokimiyatda, 12 soat tekshiruvda. Hokimlar qachon dam olishadi? Marhamat, bizda fidoi hokim qissasi ko'ramiz. Ha, mana qara. Zo'r bo'ldi-a? Ha, yaxshi bo'ldi. Ozmuncha pul ketmadi. Ha. O'zi bo'lmadi. Kechani kecha demay, kunduzni kunduz demay ishladim-da. Qiyinchiliklar bilan bo'ldi qara bu. Ye. Hokim bo, hokim bo, hokim bo. Assalomu alaykum hokim bo. Yaxshimisiz? Qalay, ishlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum hokim bo. Ishlaringiz yaxshimi? Tinchmi? Hokim bo, qarang mana sizni sharofatingiz bilan mana. Rahmat. Sog' bo'linglar. Mana shu kafe ochaman, restoran ochaman dedilaring. Ha. Kredit oldilaring. Oldik. Oldik. Shu mana tekshirgani keldik. Qani bu ishlayaptimi o'zi? Pulni o'zi rostdan shu joyga sarfladimi deb. Keldik mana. Mana mana hokim bo ko'rib turibsiz-ku, qarang. Jahon standartlariga javob beradigan diskoteka, bar, kafe. Hamma pullar shu yerga sarflandimi? Hammasi shu yerga sarflandi. Tekshiraman men. Yo'q, hammasi shu yerga sarflandi. Hokim bo, gapni qo'ying, keling. Yo'q, men ketaman. Hokim bo, ora bo'lmaylar, o'tirishga vaqt yo'q. Shuncha joydan kelib o'tirmay ketasizmi? Biz xafa bo'lamiz, hokim bo. O'tiring. O'tir 5 minut, hozir suhbatlashib olaylik. Qani pullarni qayerga sarflab? O'tiring. Ha. Chiqing, hokim bo. Qani? Ayt, choy, poy u bu narsani tashkil qilib tezlashtir. Tezlashtirlar. Ovqat, hammasini 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi olib kelaveringlar hammasini. Hokim bo, yaxshimisiz? Rahmat. Qani? Sog'lig'ingiz, tinchlik, omonlik bo'lsin. Fayz baraka bersin. Siz yaxshimisiz aka, charchamayapsizmi? Ishlayapsizmi? Rahmat aka. Charchash yo'qmi? Ha, rahmat. Sizning sharofatingiz bilan de hokim bo. Ey, yasha. Bemalol mana shunaqa qilib o'tirishingizga haddi sig'a, siz haqlisiz. Rahmat. Hokim bo bilanlar qayerda qanday o'tirishdi? Juda zo'r joy. Bu kishini tanimadik hokim bo. Yo, yordamchi. Ha, yordamchi. Yangi zamim, zamim. Ha, yaqinga keltiramiz. O'rin bosar. Ha. Bo'r bosar desa ham bo'ladi. Bu kishining familiyalari nima? Bilib qo'yganmiz yaxshida. Yo, Niyozi. Ha, Niyozi. Qoningiz. Ha, rahmat. Ey, yashang. Hokim bo, mana bu uzumlar Farg'onadan kelgan. Mevalarni chet eldan olib kelganmiz. Siz uchun maxsus tayyorgarlik ko'rganmiz. Olib kel, tezlashtiray. Ha, olinglar. Hokim bo. Wow. Hokim bo, birinchisi bilan ikkinchisini orasidan o'sha gap. Voy, man ishlamam men, ey. Oling. İşlemem ben ki. Oling, ne yazım? Kanı hakim bu. Şu. Bir tılak ayetin içi. Tinchlik bo'lsin. Bunaqa joyda ko'proq ochingizlar. Nima yordam kerak bo'lsa, mana hokimiyat biz turib beramiz. Sizning sharofatingiz bilan mana tumanimiz gullayapti. Nechta odam ish bilan ta'minladilar. Sog' bo'linglar. Qani? Tinchlik bo'lsin. Oling. Oxirigacha. Qolmasin tayyor. Yeah.
Hokimbo! Hokimbo! Hokimbo turing. Turing, işimizni pachalasi chiqdi. Sharmanda bo'ldik, Hokimbo. Aytdim sizga ichmaylik dedim. Ichmaylik dedim, Hokimbo. Hokimbo. To'xta. Nima to'xtaydi? Nima bo'ldi kecha? Aytdim ichmaylik dedim. Oy. Hokimbo. Ho. Videomuz YouTube'ga chiqib ketibdi, sharmanda bo'ldik. Eshikni tagida 5 ta bloger o'tiribdi. Jurnalistlar yig'ilib olgan. Nima deymiz ularga? Blogerlar dastidan tinchligi o'rganda. Bu videomiz chiqib ketibdi. Qaysi video? Qaysi? Qaysi video chiqib ketibdi? Mana aroq ichdik. O'shani chiqarib yubordi. Keyin mana bu yerda qizlar o'ynadi, yarimalang'och qizchalar o'ynadi. O'shanga pul sochdingiz, hokim bo'. Pul. To'xta, o'zingni bos. Qanaqa odamsan? Ha. U videoga nimaga bunday qildingiz desa? Xo'p, nima deb javob beramiz? Hokim bo'. Ha. Kam ta'minlangan kiyimi yo'qlarga moddiy yordam qildi deb aytasan, tushundingmi? Shunday degan, ha. Xo'p, tushunaman. Bo'ldimi shumi? Raqsga tushdingiz-ku ana o'rtada, tans bo'ldi. O'ynagan raqs. Ularga nima deyman? Raqsga ham tushibmizmi? Raqsga tushibmiz-da kecha. Hokim bo'lib birga o'ynadik-ku. Men qara. Ichmaylik dedim, ichmaylik dedim. Shoshmay tur. Uni bu yoqda o'ynaganlarisi desa, Hokim bo' yoshlar bilan og'zaki suhbat o'tkazdilar. Yuzma-yuz gaplashdilar har biri bilan. Raqsga tushdi. Muammolarini o'rgandilar de. Raqsga tushdi-ku. Raqs u sportga targ'ib qildilar degin. Shunday deb javob beraman. Xo'p. Keyin nima degan yana? Yoshlarni ko'chada tertirab yurmaslik uchun, daydib yurmaslik uchun mana shu yerda jamoat joyida shu yerga yig'di deydi. Yig'di hammasini. Mana shu yerda ko'cha-ko'yda hech kim yo'q. Hammasi shu yerda. Shu uchun tashkil qilingandi. Shaxsan hokim bo'lgan tashabbuslari bilan. Bo'pti. Hokim bo'. Shunaqa deyman. Xo'p. Hokim bo'. Xo'p. Bo'ldi. Blogerlarga shunaqa javob beraveraman. Aytaveraman. Hay, kechqurunni birorta yoshlarning muammosini o'rganganini biror joyga boramizmi? Yo, endi bu yoshlarning muammosi bo'ldi. Bugun supa salonlar tekshirgani boramiz. Supa salonlar tekshirgani boramiz. Hokim bo', kiyimlarni bo'ldi. Blogerlar javob beraveraman. To'g'ri-da. Hokimlarning ham dam olishga haqqi bor-ku. Ha, ichsa ichar. Bloggerlarga ham hayronsan. Bizda keyingi xabar. Azizlar, bizda g'alati intervyular mavsumi davom etadi. Toshkentga kelgan Otaxon xor bo'ldi. Marhamat, muxbirimiz bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanamiz. Qo'g'irchog'im Natasha. Yib qo'yibdi ko'p kasha. Endi nima qilamiz? Doktor jonga boramiz. Alo, alo, doktor jon. Bizda bitta kasal bor. Uni oti Natasha, yib qo'yibdi ko'p kasha. Assalomu alaykum, akuna ko'rsatuvining ajoyib muxlislari. Sizlar bilan yana mikrofon qarshisida Elbek Shukurov. Azizlar, bizni kuzatib turgan Andijon, Farg'ona, Namangan, Samarqand, Buxoro, Jizzax, Navoiy, Qoraqalpoq, Xorazm, bizni kuzatib turgan barcha elaga salom. Shirzat aka, sizga ham salom. Bizga taklif bo'lgan. Azizlar, biz eng jiddiy mavzulardan biri bo'lgan kvartira mavzusiga bugun qo'l urdik azizlar. Statistik ma'lumotlarga qaraganda juda ham ko'p odam kvartirada yashar ekan. Hozir Toshkent shahri poytaxtda kvartirani ahvoli qandayligini u hozir o'zingizlar ko'rib guvohi bo'lasizlar azizlar. Ya. Mana olinglar. Mana oling. Mana azizlar. Yaqqol mavzumizni ko'rib turibsizlar. Mana. Keling. Otaxonni uyg'otamiz. Keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Otaxon. Otaxon. Hech kim uyda hech kim yo'q-ey. Azizlar, Otaxon aroq siryaptilar. Uyda hech kim yo'q. Otaxon, uyda hech kim yo'q. Nima sababdi yotibdilar Otaxon astrofkada? Shuni ko'ramiz, bilamiz, kuzatamiz Otaxonni. Otaxon. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Otaxon, turing, kameralar bilan kelganmiz biz. Kim bilan? Kameralar bilan kelganmiz. Akula Kulformatsion dasturidan tashrif buyurdik. Akuladam. Ha. Turing. Aytmasizlarmi? Men tayyorlanmayman. Otaxon. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ha, bu yoqda yotishingizni qarang. Ha, endi shunday bo'lib qoldi. Ha. Otaxon bilan suhbatlashamiz. Azizlar, sizlar olib boraverasizlar. Yaxshimisiz? Rahmat balam. Siz nima Otaxon?
qishloqda nodir bo, har ishga qodir bo deydi, ha. Nodir bo, qodir bo, har ishga. Ha. Otaxon qaysi viloyatdasiz? Men anaqadan kelganman, ana undan. Qashqadaryodan. Ha, mehmonga kelgansiz poytaxtga? Yashagani keldim, yashagani. Yashagani keldingiz, ha. Uyda yolg'izmanda, hech kim yo'q. Hamma Rossiyaga ketgan. Ha, shu yerda. Ha, otaxon bu astronavtga yotishingizni nima sababdan yotsiz astronavtkada? Sababi shu, sababi oddiy. Qanday oddiy? Ayting, ayting. Baraka topsin mana Toshkentni. Ol, ol, ol. Non shahri dedi. Ha, shuni o'zgartirib uy shahri deyishimiz kerak-da o'zi. Ha. Ha, uylar yo'q. Uylar yo'q. Kvartira yo'q. Ha, uy bozorga bordingizmi? E, uy bozorga bordim. Baraka topsin. Uy bozor halollikda baraka bor deb yozib qo'yibdi. Ana, ana, qarang. Shunday borsangiz, ey, baraka topsin. Ey, uylar bor-ku, otam narxidan ham, bo'g'imnikdan ham qimmat bo'ladi. Mana shu narx-navo haqida gapiring, otaxon. Mana kameralarimizga gapiring. Bunga qara. Ha, xohlasangiz, mana bunga gapiring. Xohlasangiz, bunisiga gapiring. Gapiring, gapiring, gapirib, kesib, kesib, kesib gapiring. Aha. Endi baraka topsin, men rahmat aytmoqchiman. Mana shu maklerlarga rahmat aytmoqchiman. Bir xonali kvartiranın narxi $300. 300 dollar. Ha, 3.5 million so'm. İki xonali 450 bo'yotdi. 4.5 million. Rahmat aytmoqchiman shularga, omon bo'lsin. Mana shu kvartiralarning narxini qimmat qilib qo'yib, yaxshi ish qildinglar, ey. Zo'rda, qara. Oylik, ha, pensiya, ha, 1 million 200 ming so'm. Ha. Kvartira 4.5 million. Mantıqdı qarayda, mantıq. Mantıq, mantıqdı qara. Bizni ishlash ko'rgatyapti. Ha. Yashasin deyapti. Hayot uchun kurashsin deyapti. Rahmat aytmoqchiman, mana shu uy, kvartira nimalarga shunday rahmat aytmoqchiman. Zo'r bo'layapti-da. Qarangda buni, yaxshi tomoni bor-da. Ha, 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 yaxshi tomoni. Ha. Rossiyaga ketib ota-onalar borib, bolalarim o'qisin, kvartiraga tursin deb $400, $500 pul topyapti. Ha. Bu yerda kvartira hamuncha bo'yotibdi. Yiyishga pul qolmayapti. Yana yashashga kurash bo'layapti, xudoga shukr. Lekin kvartirada turibdi. Zo'r, zo'r. Ey, bularchi 450 bo'ladigan bo'lsa narxi. Ha, ha. Ey, 225 dollarini xizmat haqiga olib qo'yar ekan. Baraka topsin. Maklerlarimizga rahmat. Shunda 450 lik kvartira sizga 675 ga aylanadi. Ana, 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 ana. Sog' bo'lsin, rahmat. Ana, ular sharoitni qayerdan qiladi? Uyni qayerdan qiladi bular? Shunday, shunday. Baraka topsin. Ularni ham tushunaman. Baraka topsin, to'g'ri qiladi. Siz mana qishloqlarda yuramiz-ku, uzr bilaman. Ey, toza havolarda yurardik. Toza havolar kasallik nimaligini bilmardik. Mana shu Toshkentga kelib uzr. Doktor nimaligini bildim. Vay, 2 kun doktorda ham yotib chiqdim, bolam. Ana shuning uchun bizda meditsina rivojlanmayapti. Odamlar shaharga chiqsin, ko'chada qolsin, kasal bo'lsin. Keyin doktorlar o'rgansin, shunda meditsinamiz rivojlanib, Hindistonlarga borib yurmaydi deyman-da, Turkiyalarga borib yurmaydi. Shuncha dardingiz bor ekan. Nech kun bo'ldi Toshkentga kelganingizga? Ha, bolam. Xullas, 5 kundan beri ko'chadaman men. 5 kundan beri ko'chada bo'lsangiz, bo'lmasa mana bu yangi qurilgan uylar bilan tanishib chiqqandirsiz, ha? Ha, tanishdim, ha. O'shalar haqida bir gapiringchi. Qishloqda mana, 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 bunga gapiring. Qishloqda uy de sotamanda olaman dedim. Narx-navolarni eshitib, biz qishloq sotsaman pul yetmas ekan bir xonali uyga. To'g'ri. 8 million so'm eng arzoni. Uy ham 12-chi qavat. Rahmat. Sog' bo'lingizlar. Ha. Tepaliklarga chiqyapmiz. Kreditga olaman desang, voy, kreditchilarga ham rahmat. 20 yillik kreditga, voy. Olsangiz zo'r deydi. Ha. 20 yillik kreditdan olingizlar deydi. Foizini ham baland qilib beramiz deydi. Voy. O'lmaysan da. O'lgani ham qo'ymaydi. Kreditni to'lamaguningcha o'lganingga qo'ymaydi. Zo'r bo'lyapti. Otaxon, mana Toshkentga keldingiz. Sizga yana nimalar ma'qul bo'ldi? Poytaxti zo'r, mana chet ellarni ko'rardi, kinolarda oqibat yo'q. Mehr muhabbat 5 kundan beri ko'chadaman mana. Xudoga shukr, odamlaringiz oqibatsiz bo'lib ketdi mana. Birortasi yuring, bir piyola choy, issiq choy demayapti. Mana qara, Yevropaga intilyapsiz-ku. Ana shundan boshlanadi. Rahmat aytmoqchiman mana shu kvartirachilarga. Bu astronavtikaga ham bekordan bekorga yotmagandirsiz, ha? Buni ham yaxshi tomoni bor-da, bala. Buni ham yaxshi tomoni bor. Buni ham yaxshi tomoni bor. Bu
Astanovkaga itler juda ko'p kelarkan da, men kelgandan beri it ham yaqinlashmayapti. Ularni bilasan, itler juda sho'x bo'ladi-ku. Ana u kampirchalarga itini olib yuradi. Sal bir kun bittasi mo'ylovni hul qilib qo'ydi-da. Mani o'lgan deb o'yladi. Uyg'onsin deb shu ishni qilib ketdi-da. Xayr, qo'ymaysiz. Otaxon, biz sizga yordam beramiz. Yordam berasizlar? Kvartira top berasizlarmi? Yo'q. Bir issiqroq ostanovka top bermoqchimiz. Yo'q, bolam, yopiq ostanovkalaring, issiq ostanovkalaring bo'lmaydi. Bunday o'ylab qarasam, otaxon, sizga bu Toshkent shahrida hech kim yordam bermaydi. O'zim chin ko'ngildan sizga yordam bermoqchiman. Uyga olib ketmoqchiman. Rahmat, biz Akula Kulformatsion kursati ijodkorlari juda ham bir samimiymiz. Mehribonmiz. Rahmat, ana shu uyni yo'qligi yaxshida. Omon bo'lsin, mana shu uyni narxini ko'targanlar bor-ku. Agar hozir mana shu uylar arzon bo'lganida, kvartiralar arzon bo'lganda sen meni topmasding. Menga yaxshilik qilmasding. Hamma narsaning yaxshiligi bor, ha. Yuring, o'g'il, xo'p bo'ladi. Ey do'stim, eng avval otangni qadrini bilgin. Ey do'stim, eng avval onangga yaxshilik qil. Azizlar, mana yaxshi ko'rdinglar azizlar. Ko'rdinglar mana. Otaxon bilan suhbat qildik. Otaxon to'xtan kamera motor ketyapti. Qara. Motor ketyapti. Motor deyilgan. Motor ketgan kamera. Bu otaxon kamera motor deydi. O'sha payt syomka ketdi. Hozir syomka ketyapti. Siz televizordan chiqasiz. Siz haqingizda gapiryapman. Mana ko'rdinglar azizlar. Ana shu kvartiralar bo'lganda edi. Meni vaqti topolmasding. Bir joyda yotgan bo'lardim. Qara, televizordan chiqaryapsan meni. Senga material bo'ldi-da. Otaxon, yo, material emas, otaxon, eshiting. Mana azizlar, ko'rdinglar, bugun otaxonimiz 5 kundan beri shaharning qoq o'rtasida, ostanovkada, shaharning qoq o'rtasida, Mirzo Ulug'bek bog'ida edi-ku. Mana shu otaxon bo'ladi. Mana shamollab ketganlar. Hech kim qaramagan, xabar olmagan. Hammasiga sababchi mana shu kvartira narxlari ko'tarilib ketgan deyapti otaxon. Mana shu 10 ta 15 talab uyda olib qolganlar bor-ku. Rahmat aytmoqchiman shularga. 10 15 ta uyda olib qo'yib, arzon qilmasdan ko'tarib qo'yganda narxni, birontasini arzon qilib bermayapti mana shular. Baraka topsin, qiynab qoladi-da bo'lmasa. Mana otaxonning masalasini hal qilamiz azizlar, sizlar bilan. Akula Kulformatsion ko'rsatuvining ijodkori Elbek Shukurov bo'ldi. Azizlar, biz ketdik. Qani otaxon? Yaqinda bir qizga plastik operatsiya qildirishi uchun qarz bergandim. Endi uni topolmayapman. Oldin telefonimiz qo'limizdan tushib ketganida baterikasi chiqib ketardi. Hozir esa telefonimiz qo'limizdan tushib ketganida jonimiz chiqib ketyapti. Essiz, ha, essiz. Shohida yuradigan dan xodimi bargida yuradigan shofyorga duch kelib qoldi. Voqea qanday sodir bo'ldi? Marhamat, batafsil bizda ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yo'l harakati xavfsizligi xodimi inspektor Niyozov. Hurmatli haydovchi. Assalomu alaykum. Va alaykum. Oddiy haydovchi Hayitov. Yaxshisiz. Hujjatlaringizni taqdim eting. Hujjatlar? Nima, qoidani buzdim? Hujjatlarni taqdim eting, qoida buzganingizni keyin aytaman. Hozir. Mana komandir. Xo'p. Hayitov Nodirbek. Laba komandir. Komandir uzr. O'zim men nima qoidani buzdim men? Nima qoidani buzganingizni bilmaysizmi? Nima qoidani buzdim? Pravani o'qib olgansizmi? O'qib olganman. Pravani o'qib olganingizda qaysi qoidani buzganingizni o'zingiz yaxshi bilardingiz. Nima qoida buzdim, ayting? Mana, piyodalar o'tish yo'lakchasidan o'tayotgan qizga yo'l bermadingiz. A, u qizmasi dek, komandir. U ayol kishi edi-yu. Men farqiga boraman. Yo'lovchiga yo'l bermadingiz. Qizmi, ayolmi haqida gap ketmayapti. Ichganmisiz? Yo'q, ichganim yo'q. Nima bo'lsa, qizmi, ayolmi deb gapiryapsiz? Hazil qilmayapman, to'g'risini aytayapman sizga, komandir. Ha? Men ko'rdim, yo'l bermadingiz. Qizmida, ayolmida, kampirmida, erkakmida degan gap qilmang. Bunaqa gap kerak emas. Kerak emas menga pora, nima qilyapsiz-ya, kerak emas. Ichgansizmi? Ichgansizmi? Yo'q. Kushning qani? Nima bu? Alkotester bu. Kushning qani? O'zingiz kechqurun alkotester qilmaganmisiz ish qilib? Men qilmaganman. Nima yegansiz? Piyozdan somsa yedim. Somsa? Yaxshi. Komandir. Nabay. Keling endi, shoshdiruvdim-da qarang. Menga qo'yib ishga shoshayotdim. Tasavvur qiling, rahbar chaqirdi sizni. Nachalnik chaqirdi.
Qonun qoidaga qaraysizmi? Qaramaysizmi? Rahbar chaqiradi men. Boshqa chaqiradi men. Siz qizildan ham o'tib ketasizlar-ku. Siz haydovchi sifatida yo'l harakati xavfsizligi qoidasiga amal qilishingiz kerak. Bilasizmi? Tushundingizmi? Voy, komandir, to'g'ri tushuning, shoshtiruvdim-da. Tushunyapman. Voy, aybimni tan olaman. Men aybimni tan olaman, komandir. Aybdorman. Bo'ldi. Aybdorligingizni yozib qo'ying. Yozib. Yozib chiqmaylik. Yo'li bordir. Yo'l. Yo'li bordir. Qanaqa yo'li bor? Yangi yo'llari bordir birorta. Hech qanaqa yo'li yo'q. Tushundingiz? Siz maqsadingizni bilib o'tiribman. Shoferlarning ko'ziga qarab nima maqsadi borligini bilaman. Tushundingizmi? Unaqa o'ylamang. Ko'zimimni qarang-chi, qanaqa kasalim bor ekan. Hozir ko'raman, qayerda qaradi. Komandir, qo'ying, hazil qildim. Hazil qilmayman. Men sizga oshnangiz emasman. Men davlat xodimiman. Davlat menga forma kiydirib qo'ygan. Yo'q, qo'ying endi, yozuvchi chiqmang, komandir. Yo'q, yo'q, yozmasak bo'lmaydi. Komandir, jarimani to'lasiz. Ey, men qarang. Ha. Planshetingiz yo'qmi? Planshet? Ha. Planshet bor. Qani? Planshet bugun yakshanba kuni, bilasizmi? Yakshanba kuni bozorda mashinalar ko'p bo'ladi. Planshetni o'g'ilchaga berib yuborganman. Noto'g'ri mashinani parkovka qilganlarni o'g'lim rasmga tushiryapti. O'g'lim o'sha yerda. Ha, tirikchilik u yerdan ekanda. Tirikchilik emas. Hazil. Xalqqa xizmat, davlatga xizmat. Ha, bo'ldi, bo'ldi, komandir. Endi shuni yozuvchisi qo'yib qo'yaylik. Yo'q, yozmasak bo'lmaydi. Komandir, qo'ying, endi kerak emas, to'g'ri tushuning. Yozmasak bo'lmaydi. Komandir, kerak. Yo'q, yo'q. Ana shunaqa amal qilmasangiz, jarimalar to'lagandan keyin amal qiladigan bo'lasiz. Komandir, puli tushib qoldi. Yo'q, nima qilyapsiz? Qanaqa odamsiz? Puli tushib qoldi. Mani pulim emas. Mani pulim cho'ntagimda. Yo'q, komandir, men sizni aldamayman-ku. Puli tushib qoldi. Cho'ntagidan tushib qoldi. Ye. Nima deganingiz bu? Ey, ilgari turavani ichiga qisirib olib keladinglar. Endi qo'l orasiga qisiradigan bo'ldinglar. Shoferlarni bilaman, qanaqa yo'llarni o'ylab topishadi. Pul berishsa, bora berishsa, yangi yo'lni o'ylab topdingizmi? Yo'q, ey, hech qanaqa yangi yo'l emas, yangi yo'l postdan u yog'i. Men qarang. Oling buni, pulingiz bor. Ey, mani pulim emas, mani pulim cho'ntagimda. Keldi bu, ey, aldamayapman. Nima qilganingiz bu? Oling. Ey, mani qamalib ketishimni xohlaysizmi? Mani 3ta bolam bor. Oling pulingizni. Mani ham bolam bor, pora berganga 1ta bolam. Puling cho'ntagingda, mani qamalib ketishimni xohlaysanmi? Qoch. Yo'qot. Ko'zimdan yo'qol. Cho'ntagingga tiq. Yozaman. Bir aklatgina to'laysan, bir aklat. 275 ming so'm. Ko'zimdan yo'qol. Tiq buni cho'ntagingga. 270 ming? 275 ming so'm. Dollar qancha bo'lyapti kursi hozir? Dollar 1080. 1080? Ha, 1080. 1080, bir aklatgina yozaman, tamam. Ey, yozing, ey. Yozsangiz yozing, jonim olmayapsiz-ku. Yozing. Shunchalik qamalib ketishimni xohlaysanmi? Yo'q, yo'q, yozing, ey. Men kasbimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Sadoqat, ha. Mana holimni ko'rib qo'y. Ko'ryapsanmi? Meni ko'rsang, bu qilig'ingni qayd qilma, tushundingmi? Bo'ldi, bo'ldi. Tushundingmi? Luboy gaydan so'ra. A, bu xolis pora olganingiz uchun chiqmaganmi? Yo'q, pora olganim uchun chiqqan. Bu pora olmasligim uchun chiqqan. Mana qo'l qo'y mana bu yerga. Ye, qanaqa shoferlar? Hali qo'lga qisirasan, hali cho'ntaksan. Qo'y mana bu yerga. Agar 10 kunda ichida to'lasang, 30% chegirmasi bor. Voy rahmat, bu yaxshiligingizni unutmayman, omon bo'ling. 194 ming so'mgina bo'ladi. 194 ming? Ey, gap yo'q, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, komandir. Ha, bundan keyin yo'l harakati xavfsizligiga amal qilaversang, xo'p, xo'p, shtraf to'lamaysan. Gap yo'q sizga. Zaratoyga ekansiz, boru. Bu qilig'ingni qaytib qilaman. O'zi ertalabdan yaxshi niyat bilan chiqdim ko'chaga bor-ku. Ey, xudoim, bugun ishimni o'ngidan bergin deb chiqdim. Mushiga kansiz. Salomat bo'ling. Ey, sizniki g'ayla ko'paysin. Sog' bo'linglar. Hay, erkak. Sog' bo'ling, qo'yaka. Alo! Alo! Elbek! Ha! Bitta malosin svet mali bu ketdi, o'shani srosni to'xtat! Raqami nechchi raqami? Raqamiga e'tibor bermabman, malosin svet hamma mali buni to'xtat! 100 dollarimni olib ketdi! Nima qildi? 100 dollarimni olib ketdi! Sendan, ha? Ha! Sen qishki kuni qor so'rasa bermaysan? Ha, endi shunaqa bo'lib qoldi, to'xtat! Men boryapman, mana! Ha, bo'pti, bo'pti, kelaversin-chi! Tezlashtir! Ha, abid qilyapmiz, hozir, Abitingni mana beraman. Mana buni to'xtat. Hozir yo'lda ketdim. Ha, bo'pti, kelaver. Hozir borlarga aytaman, to'xtat. Boryapman, boryapman, to'xtat. Hamma mana buni to'xtat. Bir narsaga hayronman.
Nega hamma boshliqlar endi dam olaman degan paytsiz kelib qoladi? Lavozimim pastlagandan beri ishxonadagilar uchun gaplarim kulguli bo'lmay qoldi. Yaqinda ko'tarilaman, rosa kuldiraman aytib qo'yay. Hozirgi paytda oqsoqollar dollar maydalayotgan bir paytda bizning shunqor oqsoqolimiz odam maydalayotganmish. Marhamat, bizda maydalash lavhasi. Tomosha qilamiz. Xo'p, pakpakana bo'yi bor, 7 qavat toni bor. Kim edi bu? Ha, Ilhom Farmonov. Ilhom Farmonov, to'g'ri keldi. Xo'p, keyingisi. Xo'sh, shum kampir, shumaloq kampir, 200 dumaloq kampir. Xosila Rahimova. Zo'r bo'ldi, ana to'g'ri keldi bunisi ham. Xo'p. Nima ekan? Xo'p, lippet kirib ketdi, chiqara olmay esim ketdi. Abdulla Qurbonov to'yiga birroqga kirib keladi. Xo'sh, teg desam tegmaydi, tegma desam tegadi. Aha, qayoq bor. Obbo, bu ham bor shu yerda. Ker, ker men bu yoqqa, ker. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bo'q, qochib turing qizim. Kelinim olib qo'yibdi. O'cher. Siz bulaga men kelin qilaman deb turdim bularni. Mani kelinim. Men buni ko'z ostimga olib qo'yganman. Mani bu qayerdandir kelib olganda o'zicha kelin qilaman deb yotibdi. Tirmam yo'q. Menga qarang, bu kelin mani kelinim bo'ladi. Men bularni onalari bilan gaplashib qo'yganman. Biza bu qizni quloqini ham tishlab qo'yganmiz. Bu mahallani quloqini tishlagan vampirmisizlar? Men bo'laman, tushundingizmi? Odamni quloqini tishlamishda bular. Ha, men kelin qilaman. Yo'q, deyrasiz, bu meni kelinim bo'ladi. O'g'lim yaxshi ko'rib qolgan edi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, stop. Bo'ldi. Bo'ldi. Hey! Bu yer. Kerakmas menga. Kerakmas, kerakmas. Kerakmas, men qarshiman. Qayerdasizlar? Nima bu? Mahalladasizlar. Mahalladasizlar. Kelib olib to'poloq qilasizlar. Xo'p, qani qizim bu yoqqa keching. Kel. Assalomu alaykum. Xo'p. Isming nima? Madina. Madina. Kimni qizisan? Oyimmi? Oyingni? Malohatni qizi. Malamatni qizi. Dadangning ismi nima edi? Abdurasil. Abdurasil. Xo'p. O'zi tuzukkina qiz ekan, o'zim ham kelin qilsammikan o'g'limga. Ha, bo'ldi, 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 stop. Bo'ldi. O'zi oydakkina qiz ekan. Ha. Xo'p, men ko'rdim. Bo'ldi. Qizni? Arrani olib kelib, hozir ikkiga bo'lamiz teng o'rtasidan. Yarmi sizga, yarmi sizga. Bo'ldi, shu bilan adolat qaror topadi. Tamom. Yo'q, yo'q, yo'q. Nimaga teng ikkiga bo'lar ekansiz? Rais Tirikjon-ku. Malajet. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana shuna qilish kerak. Ikkiga bo'lish kerak. Yarmi unga, yarmi menga. Bo'laveradi. 5 oling. Yo'q, yo'q, hech ham darais bu. Mana eshiting. Bu tirikjon bo'lsa, nimaga buni ikkiga bo'lar ekansiz? Bo'ldi, men tushundim. Hammasini tushundim. Qizni mana bu ayol kelin qiladi. O'tib bu yoqqa. Voy, rais bu. Adolatlisiz-ku? Adolat qani bo'ldi? Bu xotinga bersak, ikkiga bo'lib tashlaydi bu kelinni. Mana tirikjon bu. Tirikjon, to'g'ri tushundim. Lekin haqiqiy qaynona mana shunaqa bo'ladi. Siz hali qaynonalikka tayyor emassiz. Qiz sizniki. Boraverishingiz mumkin. To'yingiz boshqacha bo'lasiz. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar. Omon bo'ling. Ey, albatta bo'l. Manchi? Voy. Voy. Mani kelinim-ku bu. Yo'q, endi siz hali tayyor emassiz-da qaynonalik kursiga o'qishingiz kerak-da. Yaxshi boringlar. Sağ bolinglar. Boring. Bu inaysalar senlar mahalla raisi bilan. Mahalla ishlamaydi, ishlamaydi dedi. Mana ishlayapmiz. Muammolarni doim hal qilganmiz shu paytgacha. Bundan keyin ham hal qilamiz. Qayerga keldim men? Xo'p, Rayxonga keldim men qizlardan. Ruchkam tushib ketmiş yuribdi. Xo'p. U yog'i tog', bu yog'i tog', o'rtasida sariq yo'q. Shukrlar Isroilovga. Bizni oqsoqol odam bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi, muhimi ishni aniq bajaradi. Shunaqang oqsoqollar
omon bo'lishsin. Bizda keyingi xabar. Ayollar tozalikni yoqtirishadi. Ayniqsa erlarini cho'ntagini tozalashni. Sevgi sevgi der ekan. Sevgi dilni yer ekan. Bunaqa yiydigan sevgi kimga kerak ekan? Xayr, salomat bo'ling. Mikrofon qarshisida semli boshlovchingiz Yulduz Usmon bo'ldi. Xullas, bo'pti.